Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan ushbu video darsimizda hujayraning kimyoviy tarkibini va ularga kiradigan uglevod va oqsillar to'g'risida gaplashib chiqamiz. Demak, boshlaymiz. Hujayraning kimyoviy tarkibi. Hujayrani tarkib jihatidan 100% deb oladigan bo'lsak, uning 70%ini suv hosil qiladi, 30%ini quruq modda hosil qiladi. Shu quruq moddaning 15%ini oqsil, 4% kichik molekulalar, 6% RNK, 2% fosfolipid, 1% DNK va 2% polisaxaridlar hosil qiladi. Umuman olib qaralganda, hujayra quyidagi moddalardan tashkil topgan bo'ladi. Birinchisi suv, keyingisi anorganik moddalar va keyingisi organik moddalardan tashkil topgan. Anorganik moddalarga mikroelementlar va makroelementlar kiradi. Yangisi makro element. Mikro element bu hujayrada foiz jihatdan kam foizni hosil qiladigan, tashkil qiladigan elementlar. Misol uchun mis, rux, yod. Endi makro elementlar esa hujayrada foiz jihatdan ko'p qismni hosil qiladi. Ularga uglerod, kislorod, vodorod, oltin gugurt, fosfor va azot kiradi. Organik moddalarga esa oqsillar, uglevodlar, yog' va nukleik kislota tashkil qiladi. Demak, hujayramiz suv va quruq moddadan tashkil topadigan bo'lsa, 70% suv, 30% quruq modda, ular anorganik moddalar va organik moddalarga bo'linadi. Endi kelinglar uglevodlar haqida gaplashamiz. Uglevodlar bular shakar moddalar hisoblanadi. Bunda uglerod, vod bu suv degan ma'noni bildiradi. Ya'ni umumiy formulasi uglerod va suvdan tashkil topgan shu formulaga bo'ysunadi degan organik moddalarga uglevodlar deyiladi. Va uglevodlarning quyidagi turlari mavjud. Monosaxaridlar, disaxaridlar va polisaxaridlar. Monosaxaridlarda uglevod qoldig'i bitta bo'ladi, mono 1 degani. Disaxaridlarda uglevod qoldig'i 2 ta bo'ladi, di 2 degani. Polisaxaridlarda esa uglevod qoldig'i ko'p bo'ladi. Poli ko'p degan ma'noni anglatadi. Endi monosaxaridlar esa uglerod soni nechta bo'lishiga qarab quyidagi turlari bor. 3 ta bo'lsa trioza, 4 ta bo'lsa tetroza, 5 ta bo'lsa pentoza, 6 ta bo'lsa geksoza va 7 ta bo'lsa geptoza deyiladi. Triozalarga glitseraldegid va digdroatseton misol bo'ladi. Tetrozaga eritroza bilan arabinoza misol bo'ladi. Pentozaga riboza bilan kisiloza misol bo'ladi. Geksozaga glukoza bilan fruktoza misol bo'ladi va geptozaga sedogeptuloza misol bo'ladi. Endi disaxaridlarga esa maltoza va saxaroza misol bo'la oladi. Keyingi turi polisaxaridlar ikkita guruhga bo'linadi. Heteropolisaxarid va gomopolisaxarid. Heteropolisaxaridda polimer moddani hosil qilgan monomerlar har xil bo'ladi. Shu sababli ular hetero deyiladi. Hetero so'zining ma'nosi har xil degan ma'noni anglatadi. Demak, polimer moddani hosil qilgan monomerlar har xil bo'ladi. Misol uchun, hetero polisaxaridga peptidoglikan va glukozamin glikanlar misol bo'ladi. Peptidoglikan bu hujayra devori, ya'ni bakteriyalarning hujayra devorini hosil qiladi va buni monomeri N-asetil glukozamin va N-asetil murein kislota hisoblanadi. Ya'ni monomer ikki xil bo'lyapti. Shuning uchun heteropolisaxarid deyiladi. Yoki boshqa turi, ya'ni glukozamin glikanlarda shakar kislotalari va aminoshakarlar, ya'ni ikki xil monomerlar qo'shilib glukozamin glikanni hosil qiladi. Endi gomopolisaxaridda polimer moddani hosil qilgan monomer bir xil bo'ladi. Gomo degani bir xil degan ma'noni beradi. Demak, polimer moddani hosil qilgan monomer bir xil bo'lishi kerak. Gomopolisaxaridlarga quyidagilar kiradi: kraxmal, glikogen, seluloza va xitin. Kraxmal bu o'simliklarda zaxira vazifasini bajaradi va bu alfa-D glukoza qoldig'idan tashkil topgan bo'ladi. Glikogen ham zaxira vazifasini bajaradi, faqat hayvonlarda va bu ham alfa-D glukoza qoldig'idan tashkil topgan bo'ladi. Seluloza esa o'simliklarda hujayra devorini hosil qiladi va bu beta-D glukoza qoldig'idan tashkil topgan. Xitin esa zamburug'larda hujayra devorini hosil qiladi va bu N-asetil-D glukozamin qoldig'idan tashkil topgan bo'ladi. Endi kelinglar oqsillar to'g'risida gaplashamiz.
Oksillar bu aminokislota qoldig'idan tashkil topgan polimer modda hisoblanadi. Demak, oksil bu polimer. Uni monomeri aminokislota hisoblanadi. Monomer aminokislota hisoblanadi. Bunda birinchi aminokislota va ikkinchi aminokislota o'zaro qo'shilib peptid bog'ini hosil qiladi. Bunda birinchi aminokislotadagi karboksil gruppadagi OH İkinci aminokislotadagi amino gruppadagi vodorod bilan suv hosil qilib suv ajratadi va qolgan karbonil gruppa va NH gruppa peptid bog'ini hosil qiladi. Bu peptid bog' deyiladi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, oksillar bu aminokislota qoldiqlaridan tashkil topgan polimer modda hisoblanadi va bu aminokislotalar bir-biri bilan polipeptid bog' orqali bog'lanadi. Maktab kursida ma'lumki, organizmda oksil strukturasida qatnashadigan 20 xil aminokislotalar mavjud va bu 20 xil aminokislotalar ikki gruppaga bo'linadi. Essential va non-essential. Bu nima degani? Essential degani organizmda sintez qilinmaydi va bu faqat oziq tarkibida organizmga kirishi kerak. Endi non essential bu organizmda hujayra o'zi sintez qila oladi va shu sababli muhim emas degan ma'noni olgan, nomni olgan. Demak, organizmimizda uchraydigan hamma oksillar 20 xil aminokislotadan tuzilgan bo'ladi. Endi kelinglar oksillarning tuzilishi bilan tanishib chiqamiz. Oksillarda 4 xil tuzilish farqlanadi. Birinchisi birlamchi, keyingisi ikkilamchi, uchlamchi va to'rtlamchi tuzilishlar bo'ladi. Birlamchi tuzilishda oksillar faqat peptid bog' orqali bog'lanadi. Endi bunda aminokislotalar bir-biri bilan faqat peptid bog' orqali bog'lanadi. Undan tashqari boshqa qo'shimcha bog'lari bo'lmaydi. Endi birlamchi tuzilishdagi oksilga misol sifatida pankreas, ya'ni oshqozon osti bezidan chiqadigan insulinni misol qilishimiz mumkin. Insulin ko'rinib turibdiki, mana bu rasmda insulin ko'rinib turibdiki, A va B zanjirlardan tashkil topgan bo'ladi. Va bunda aminokislotalar o'zaro faqat peptid bog' orqali bog'langan, shu sababli insulin birlamchi tuzilishga ega oqsil hisoblanadi. Endi ikkilamchi tuzilishda esa oqsil molekulasini hosil qilishda qatnashadigan aminokislotalar o'zaro peptid bog' orqali bog'lanadi va bundan tashqari vodorod bog'lari yuzaga keladi. Demak, ikkilamchi tuzilishda peptid bog'dan tashqari vodorod bog' uchraydi. Endi ikkilamchi tuzilishning ikki xil turi bor: alfa helix va beta plated sheets. Ya'ni alfa helix bu spiral simon tuzilishni hosil qiladi oqsilda. Oqsilni spiral simon bo'lishini ta'minlab beradi. Beta plated esa buklangan shaklni hosil qiladi. Buklangan shakl bo'lib oqsilga buklangan buklanish xususiyatini beradi. Endi ikkilamchi tuzilishdagi oqsilga tirnoqni kutikula qismida uchraydigan keratinni, mioglobinni va membranada uchraydigan transmembrana oqsillarini alfa va beta turlarini misol qilsak bo'ladi. Endi uchlamchi tuzilishda esa oqsil molekulasini hosil qilishda qatnashgan aminokislotalar o'zaro peptid bog' orqali bog'lanadi. Ularda ham vodorod bog'i uchraydi va bu ikkala bog'dan tashqari quyidagi qo'shimcha bog'lari mavjud bo'ladi. Ular gidrofobik qismlarni o'zaro birlashishi, keyingisi disulfid ko'prik, disulfid bog' va keyingisi ion bog'lar. Gidrofobik qismlarni o'zaro bog'lanishini boshqacha van der Waal kuchi ham deyiladi yoki oddiy qilib van der Waal bog'lanishi ham deyiladi. Ya'ni bu bog'lanishda oqsil molekulasida, ya'ni aminokislotani radikal qismidagi suvda erimaydigan gidrofob qismlari o'zaro bir-biri bilan hech qanaqa bog'lanishsiz bir-biri bilan birikadi. Disulfid ko'prikda esa, ya'ni disulfid bog' oltingurt bog'i uchraydi. Ion bog'larda manfiy va musbat ionlar o'zaro ion bog'ni hosil qiladi. Demak, uchlamchi tuzilishda peptid bog', vodorod bog', gidrofobik bog'lanish, disulfid bog' va ion bog'lar uchraydi. Endi uchlamchi tuzilishdagi oqsilga misol sifatida jigarda ishlab chiqariladigan albumin oqsilini misol qilsak bo'ladi. Ko'p globulyar oqsillar
uchlamchi tuzilishga ega oqsillar hisoblanadi. Endi oxirgi tuzilishi bu to'rtlamchi tuzilish. To'rtlamchi tuzilishda uchlamchi tuzilishdagi oqsilni 4 molekulasi birikadi va to'rtlamchi tuzilishdagi oqsilni hosil qiladi. Bunga tipik misol gemoglobin oqsili, hammamiz biladigan gemoglobin oqsilini 4 ta zanjiri bor, 2 ta alfa va 2 ta beta zanjiri. Bu har bitta alfa zanjiri uchlamchi tuzilishdagi oqsil hisoblanadi va bu 4 ta zanjir birikib to'rtlamchi zanjir tuzilishidagi gemoglobin oqsilini hosil qiladi. Gemoglobin eritrositlarda uchraydigan oqsil hisoblanadi va buni vazifasi to'qimalarga kislorodni tashib berish vazifasini bajaradi. Endi kelinglar oqsillarning denaturatsiyasi haqida gaplashamiz. Oqsillar tashqi muhitning o'zgarishi bilan o'z xususiyatini, funksiyasini, shuningdek tuzilishini yo'qotadi. Shu jarayon denaturatsiya deyiladi. Bu denaturatsiya bo'lishiga nima olib keladi? Ya'ni faktorlar qaysi? Birinchisi pH, ikkinchisi temperatura, ya'ni haroratni oshishi denaturatsiyani kuchaytiradi va ionlar konsentratsiyasini, muvozanatini buzilishi, ya'ni ionlar disbalansi oqsillarni denaturatsiya bo'lishiga olib keladi. Endi denaturatsiyada oqsil murakkab tuzilishdan oddiy tuzilishga o'tadi. Misol uchun uchlamchi tuzilishdagi oqsil denaturatsiyaga uchragandan keyin birlamchi tuzilishga o'tadi. Ya'ni strukturasi buziladi, shu sababli funksiyasi ham yo'qoladi. Endi quyidagicha savol tug'ilishi tabiiy, ya'ni oqsillar denaturatsiyaga uchradi, funksiyasini yo'qotdi, tuzilishini o'zgartirdi. Endi nima bo'ladi? Bu oqsil parchalanadimi yoki qanaqa jarayonlarga uchraydi? Qanaqa o'zgarishlarga uchraydi? Bunda hujayra birinchi denaturatsiyaga uchragan oqsilni qayta tiklashga harakat qiladi. Birinchi o'rinda qayta tiklaydi. Bu jarayon renaturatsiya deyiladi. Denaturatsiyaga uchragan oqsilni qayta tiklab, ya'ni strukturasini qayta tiklaydi, funksiyasini qayta tiklaydi. Shu jarayon renaturatsiya deyiladi. Bu renaturatsiya jarayonida bizga Hapiron oqsili yordam beradi. Ya'ni bu Hapiron oqsil bu mexanik oqsil, mexanik qurilma desek tasavvur qilsak bo'ladi. Bunda denaturatsiyaga uchragan oqsil kelib, Hapiron oqsilining ichiga kiradi. Hapiron oqsilining shapkasi kiygiziladi va ATF sarflanadi. ATF sarflanib, denaturatsiyaga uchragan oqsil strukturasi qayta to'g'rilangan holda olib chiqiladi. Endi denaturatsiyaga uchrab, birlamchi tuzilishga ega bo'lgan oqsil renaturatsiya jarayonidan keyin uchlamchi tuzilishga ega bo'ladi, strukturasi tiklandi, endi shu sababli funksiyasi ham tiklanadi va normal holatdagi funksiyasini bajarib ketaveradi. Endi bordiyu oqsil renaturatsiyasi sodir bo'lmadi, ya'ni renaturatsiya qila olmadi, shunda denaturatsiyaga uchragan oqsil parchalab tashlanadi va o'rniga qayta yangi oqsil sintez qilinadi. Demak, hujayradagi oqsillarga tashqi ta'sir, tashqi muhit ta'sir qiladi. U agar denaturatsiyaga uchraydigan bo'lsa, birinchi qayta tiklashga harakat qiladi hujayra. Qayta tikla olmagan taqdirda parchalab tashlaydi, o'rniga yangi oqsil sintez qilinadi. Bu video darsimizda sizlar bilan gaplashadigan asosiy ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.